internetda ko'rdim, ikkita uchta istochniklarda endi haqiqatmi yo'qmi, lekin o'zimni fikrimni bildirmoqchiman. Ya'ni молодоженlarga uylanmoqchi, to'y qilmoqchi bo'lgan yoshlarimizga endi uylanishdan oldin sertifikat olish kerak bo'ladi ekan. Ya'ni sertifikat olish uchun psixologlardan o'tish kerak. Xullas, oldindan tayyorgarlik ko'rish kerak ekan. Asosiy maqsadi menimcha shu ajrashishlarda oldini olish sonini kamaytirish bo'lsa kerak. Bu haqida o'zimni qisqacha fikrimni aytib o'tmoqchiman. Telefondagi yorqin hamda chiroyli hayot odamlarni metaforiskiy emas, balki bukvalno qurbon qilyapti. Butun dunyo bo'yicha hozir massiv depressiya ketyapti. Ayniqsa biz O'zbekiston 2-o'ringa depressiya bo'yicha esolomon chiqyapti. Sababi nima? Sababi yaxtalar, pullar, qishlar, penthouselar, mashinalar, qo'ldagi Rolex'dagi soatlar va baxtli hayot ko'rsatishi natijasida odamlarning ichida nimadir sinyapti. Bu birdaniga bo'lmaydi. Bu qanchadir vaqtni talab qiladi. Odamda eng qadimiy instinktlardan biri bu sravnение, ya'ni solishtirish instinkti. Miya telefondagi rasm hamda videoni hayotdagi realdan ajrata olmaydi. Hamma narsani o'ziga qabul qiladi. Miya qisqa qilib aytganda shunchaki fiksировать qiladi. Qayta va qayta kuniga 100 martalab Instagramda o'tirish natijasida. Eng qiziq joyi bu yerda tomoshabinlarda hech qanaqa bir hasad degan narsa yo'q, balki odamlarning miyasiga shu narsani внедрять qiladi. Seni hayoting shunaqa darajada qiziq emas, shunaqa qadrsiz odamsan, sen hech narsaga erishmagansan, qo'pol qilib aytganda sen musorsan degan tushuncha miyaga singdiriladi. Bunaqa videolar qo'yib odamlarga motivatsiya beryapman degan aka-uka, opa-singillar, sizlar hech qanaqa motivatsiya berganinglar yo'q hech kimga. Nabarot, birovlarning hayotini tortib qo'yyapsizlar. Sababi o'zingizlarning hayotinglar juda ham yorqin ko'rsatasizlar. Bu yoqda ko'ryapti turgan odamlar sizlarning foninglarda juda ham bir bedni, kambag'almiz, bir yashashimizdan ma'no yo'q, baxtsizmiz, sizlar zo'rsizlar, baxtlisizlar, puldorsizlar va hokazo degan tushunchani olib kirib, o'zini hayotidan yashashni to'xtatib, sizlarning hayotinglarga intilishga undayapsizlar. Real hayot har taraflama, soqqa taraflama, yashash tarzi, sayohat, baxtli er, baxtli xotin va hokazo hammasi sahnalashtirilgan postanova. U narsa nedosигаемый, u narsaga hech qachon inson yeta olmaydi va shu narsani orqasidan odamlar yugurib depressiyaga battar botib ketishyapti. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, qo'lga qanaqadir bir sertifikat berib, psixologlarda 1 oy 2 oy tarbiyalash emas, yo'q, balki mana shu Instagramda qilinib turgan kontentlarni filtrlash kerak, balki Xitoyga o'xshab. Sababi Xitoy любой brend, hattoki pul ko'rsatiladigan bo'lsa, akkauntda millionlik podpishchilik akkaunt bo'lsa, tak tugi bilan bloklab yuboryapti. Bu holat juda ham ko'p kuzatildi Xitoyda. Hozir hamma narsa u yerda toza hamda filtrlangan, milliardlab aholisini o'ylagan holatda Xitoy shu ishni qildi.